Chaqiruvni sinab ko'ramiz. Agar siz chaqirishga muvaffaq bo'lib, u bilan kelisha olmasdan shartnoma tuza olmasangiz, u tezda yo'qoladi. Demak, boshladik. Рассветов и ноги к утренней росе цветов. Qanday yoqimli! Men bilan shartnoma tuzsammi? Keyingisi. Kayn shu yerdami? Ha. Qolganlar tugatishdi. Endi urinib ko'rishing mumkin. Xo'p. Sen xohlagancha sehrni qo'yishing mumkin. Unda men xohlagancha sehrni qo'yaman. Chaqiraman. Voy, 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 shoshma. Voy! Va bundan biroz oshdi. Bu nimasi? Men zulmat shahzodasini chaqirishga jur'at etgan kim? Flash!